Mana katta холодильник larimiz ham bor. Seventech firmaniki. Ha, mana inverter motor. Mana ichlari ham. Mana ichlari ham keng mana. Полка lari uchtalik. Litri ham hozir ichlari ham anaqa keng bo'ladi. Воздушный холодильник. Ochamiz. Bu yeri ham g'aladon bo'ladi. Bu yeri ham ochiladi mana. Mana litrlarni hozir mana litri. Mana g'aladonlik. Sifati ham shu zo'r maydan hid ochib yopib, hid almashtiradiganlari ham bor. $450 kattaroq bunisi. Bunisi 600 620 dollarligi bunisi. Mana keyin. Mana keyin. Mana buyoqlar ham katta ancha. Sifati вообще zo'r. Inverter motor, pastki ishlayveradi напряжение pastda. Mana bu yerlari ham katta keng. Ichlari ham keng, mana to'g'rasi ham ancha katta. Shu zo'r. Ulardan ham har xildan bor. Kimga qiziq bo'lsa, личка ga yozaverasizlar.